Assalomu alaykum. Mening savolim egizak qizlarim bor. Ikkisini xarakteri ikki xil. Kattasi og'ir bosiq, kichigi faqat negativ fikrlaydi. Qiziqqon, sal narsaga qiziqishadi. Nega shunday ekan? Qanday yordam bersam bo'ladi? Javob uchun oldindan rahmat. Savolingizga Asalxon o'zingiz javob berib bo'libsiz. Ya'ni kichik qizingizni negativ fikrlashini yozib o'tgansiz. Qizingiz negativ fikrlashiga sabab ko'p hollarda unga nisbatan uyda negativ munosabat qilingan. Qizingizga nisbatan tan olmaslik, pastga urish yoki bo'lmasam boshqa xil negativ munosabat bo'lgan yoki siz tomondan yoki dadasi tomondan yoki boshqalar tomondan. Shu sababdan qizingiz negativ dasturlarga dasturlanib qolgan va aynan mana shu negativ o'y-fikrlari uning negativ dasturlarining natijasi. Maslahatim, pozitiv fikrlashga o'rgating. Buning uchun avvalambor o'zingiz pozitiv fikrlaydigan odam bo'ling. Undan keyin qizingizni boricha qabul qilishni o'rganing. Mehr bering, sevgi bering, pozitiv munosabatda bo'ling. Shunda qizingiz hayotni, dunyoni pozitiv tomonlarini ko'ra oladi. Va tabiiyki dasturlari ham pozitivga o'zgaradi. Keyingi obunachimiz savol yo'llabdilar. Ustoz, kursingizga yozildim. Farzandimda allergiya bor. Uni shifolashni o'rganmoqchiman. Albatta, psixologiyaga ham qiziqaman. Kursni bitirib, sessiya o'tkazishni xohlayman. Ammo men mijoz topa olamanmi? Deb ikkilanyapman. Nima maslahat berasiz? Sizlarga allergiya kursida savdo qilish darsi o'tiladi. Savdo qilish darsida aynan mijozlarimizni qadamma qadam aytganimizdek bajarsangiz, unda albatta mijozlar keladi va siz bemalol bo'yicha sessiya o'tkaza olasiz. Tabiiyki, mijozlaringizga yordamlashasiz va buning orqasidan pul ham topa olasiz, albatta. Dilrabo Shodmonova savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Onam 65 yoshdalar. Onamga juda katta qo'rquvlarim bor. Bir nimadan qo'rqasiz deb so'rasam, bilmayman, deyaptilar. Nima maslahat berasiz? Bu nimadan? Tepada aytib o'tdim. Ong o'zining negativ o'y-xayollarining natijasi. Qo'rquvlar bu negativ o'y-xayollarning natijasi. Shuning uchun tepada aytganim, ya'ni o'zini ilohiy himoya sharida tasavvur qilib, men Allohning himoyasidaman deb bir kunda 5 marotaba 7 kun mobaynida qilib yurishini tavsiya etaman. Zumrat Abdurahmanova savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Meni qaynonam bilan munosabatim yaxshi emas. Yoshim 48 da bo'lsa ham, meni u boshqarishni va uning chizgan chizig'idan chiqmasligimni xohlaydi. Nima maslahat berasiz? Qaynonangiz sizga sizning qaysi bir dasturingizni aks etyapti? Sizga sizning negativ programmangizni aks etyapti. Shuning uchun o'zingizga nimani ruxsat bermayapsiz? E'tiborni qaynonangizga emas, qaynonamni mana shu holati meni nimaga o'rgatyapti deb e'tiborni o'zingizga qarating. Mana shu holatdan men nimani o'rgandim? Men qanday o'zgaryapman? Bu holat meni qanday o'zgartiryapti? Deb savol bering. Agarda qanday o'zgarayotganingizni tushunib yetsangiz, dasturni yecha olsangiz, unda hammasi o'zgaradi.